Jigar, jigar, ana 2020-yil oppoq Cobalt. Kungichangizda oppoqda, lekin avtomat variantda bar qo'yilgan, salafan to'q qo'yilgan, to'g'risi. Xo'sh, hozir so'rab aytaman пробег larini. Aka, пробег qancha buni? 116 mingta yurgani, ABS, konditsioner hammasi bor. Metan gaz, propan gaz. Benzinda, voy, toza o'zini yurgani, ey. Пробег qancha dedingiz? 116. 116 ming yurgani. Telefon nomeringizni ayting. 91. 91 kodi bilan. 974. 974. 85 91. 85. 91. 91. O'tinglar, o'tinglar, aylanay sizlardan. Xo'sh, buni qancha qilib berasiz? 9600 beramiz, kelishamiz. Oxirini aytingda, oxiri. 9,5 beramiz. 9500 dollar. Краска родной. Kapotiga пятно chasi bor. Qayerga, masalan? Ana shu kapotiga пятно si bor. Ana shu yerga ozgina пятно si bor. Ustangizni olib kelib tekshirtirib olaveringlar. Sog' bo'ling, jigar.